Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Bugun sariq keys opingiz 49 ta dona anaqa sariq keysim bor ekan, shuni otib ko'ramiz. Ana birinchi 10 taligimiz ketdik. Xo'p. Keyin sariq keysni tushirdimmi yo'qmi, kommentariyada yozib qo'ying. Xo'p, oyoq kiyim. Abi katta bir berib yuborsa bo'lmaydimi bir, блядь, kambag'allarga bir akim pakim bermaydi-da. Xo'p. Hop, Lernak. Olov ekan. Qalay? Hop. Shamsha tush, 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 tush. Poq, mana akam. Akam, akam 100 talik. Yo'q, qo'ydi, qo'ltig'ini ham bermadi. Hop, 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 hop. Без profes. Ishton, ishtoning naxi qilaman men PUBG bilan. Akam, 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 bittalik ochib, akam, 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 akam. Блядь, plyus ham bermadi bor-ku. Akim bermadi. Ishini bermasang ko'chsin. Akim bermasang ko'chsin. Akim bermasang ko'chsan.